Hammaga xayrli kun, qadrli yurtdoshlar va bizni kuzatuvchi obunachilarimiz. Toshkent Kazan Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus reyslarimiz qatnovi yo'lga qo'yilgan. Hozir ham ko'rishingiz mumkin. Bizda posadka jarayonlari tugab, avtobusga yo'lovchilarimiz joylashib olishgan. Hozir ular bilan qisqacha suhbat olib boramiz. Hozir avtobusda ichki qismidamiz, ko'rishingiz mumkin. Yo'lovchilarimiz bilan esa qisqacha suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerga ketyapsiz? Kazanga. Kazanga bilet narxlarimiz qancha bo'lyapti? Bilet narxlari arzon. Sizga qulay keldimi? Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Qulay. Biletni qayerdan xarid qildingiz? Ofisda. Rahmat, shunda sizga oxiyat tilaymiz. Assalomu alaykum. Qayerga ketyapsiz? Kazanga bilet narxlarimiz qancha bo'lyapti? Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Eng muhimi ishonchlimikan davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar. Oldin ham avtobuslardan foydalanganmisiz? Qulayliklar haqida nima deya olasiz? Mayli, unda sizga oxiyat tilaymiz. Yaxshi yetib oling. Yo'llarimizni ko'rishingiz mumkin. Odamlarga aytib qo'ysam. Jamshidga qilib Joylashish arafasida hozir hamma joyini Sizlar ham o'zlaringiz ishlanib turyapsizlar-da. Reklama. Agarda sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan avtobus reyslarimizdan foydalanishni xohlasangiz, Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelasiz. Ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, masofadan turib joyingizni bir o'qib qo'ying. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.